Oxirgi oylarda Turkiya Respublikasida lira kursi dollarga nisbatan shiddatli ravishda qadrsizlanib bormoqda. Xususan, so'nggi bir oy ichida lira kursi dollarga nisbatan 30% qadrsizlashdi. Bir yil ichida esa salkam 2 barobar qadrsizlashdi. Bu esa mahalliy ishlab chiqaruvchilarni, mahalliy aholini va bu yerga ishlaganini kelgan O'zbekiston fuqarolarini qiyin vaziyatga solib qo'ymoqda. Turkiyada oxirgi kunlarda eng ko'p muhokama qilinayotgan mavzulardan biri shubhasiz turk lirasining keskin qadrsizlanishi bo'lyapti. Inflyatsiyaning kuchayishi va narx-navoning ko'tarilishi oxirgi haftada mamlakatning turli shaharlarida norozilik namoyishlariga sabab bo'ldi. Turk siyosiy muxolifati mavjud hukumat yuzaga kelgan iqtisodiy muammolarni hal qila olmasligini aytib, 2023 yilda o'tkazilishi kerak bo'lgan prezident va parlament saylovlari muddatidan oldin o'tkazilishini istayapti va buning uchun hukumatga bosim o'tkazyapti. 24 noyabr kuni Abu Dabi valiahd shahzodasi Muhammad ibn Zaydning Turkiyaga safari va Birlashgan Arab Amirliklari turk iqtisodiyotiga 10 milliard dollar investitsiya kiritishi haqidagi xabar ortidan lira qadrining shitob bilan qulashi biroz sekinlashdi. Biroq vaziyat o'nglangani yo'q. Ekspertlarga ko'ra, prezident Erdo'g'onning Markaziy bankning pul kredit siyosatiga aralashuvi va foiz stavkalarining pasaytirilishini istashi turk lirasining qadriga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Prezident esa foiz sabab, inflyatsiya natija deyapti. Bu foizlar tushacak. Bu foizlar pasayadi. Biz xalqimizning ham, dehqonlarimizning ham yuqori foizlar ostida ezilishiga yo'l qo'ymaymiz. O'zbekistonlik iqtisodchi hozir Turkiyaning Kocaeli universitetida ilmiy izlanish olib borayotgan To'xir Malik Shovdirov liraning qadrsizlanishiga hukumatning markaziy bank siyosatiga aralashuvidan tashqari boshqa omillar ham ta'sir ko'rsatganini aytadi. Xususan Turkiyaning tashqi savdo hamkorlari, jumladan ayrim Yevropa mamlakatlari bilan munosabatlarining yomonlashishi Turkiyaning hali ham yuqori texnologiyalarga asoslangan mahsulotlarni ko'p ishlab chiqarmasligi va eksport qilmasligi, koronavirus davrida turizmdagi turg'unlik. Iqtisodchining fikricha, Turkiyada iqtisodiy vaziyatning yomonlashishi O'zbekistonga ham ta'sir ko'rsatadi. Zero 2020 yil yakunlariga ko'ra Turkiya O'zbekistonning 4-chi yirik savdo hamkori bo'ldi, deydi u. To'xir Malik Shovdirovga ko'ra, turk lirasining qadrsizlanishi Turkiyadan O'zbekistonga investitsiya hajmining kamayishiga, qolaversa Turkiyadagi o'zbekistonlik mehnat muhojirlari daromadlarining pasayishiga olib keladi. Turkiyada hozirda 50 mingdan ortiq migrantlarimiz bu davlat ro'yxatidan o'tgan holda ishlayotgan bo'lsa, rasmiy bo'lmagan, ya'ni hech qanaqa ro'yxatdan o'tmasdan turist sifatida tashrif buyurib, bu yerda ishlayotgan turli xil soha tarmoqlarda mehnat qilayotgan migrantlarimizni turmush tarziga albatta ta'sirini o'tkazadi. Bularning soni o'sha norasmiy bo'lgan ma'lumotlarga ko'ra 600 ming, 800 ming atrofida yuritiladi. Barcha vatandoshlarimiz oylik maoshlarini turk lirasida oladi va O'zbekistonga AQSh dollari sifatida jo'natishadi. Bu oxirgi paytlarda o'sha turk lirasini qadrsizlanishi natijasida bu Turkiyadagi yashab turgan, mehnat qilib turgan vatandoshlarimizni pul jo'natmalari ham O'zbekistonga keskin qisqarishi kuzatiladi. Mana 2020 yil mana butun dunyo og'ir pandemiya davrini boshdan o'tkazdi. Mana shu og'ir pandemiya davrida ko'plab vatandoshlarimiz Turkiyada ham ishsiz qoldi. Mana shunday aytmoqchimanki, og'ir sharoitda ham 341 million dollar atrofida pul jo'natmalari O'zbekistonga kirib borgan ekan. Lekin hozir pandemiya bo'lmagan, hamma yoq ishlab turgan sharoitda bu raqamlar albatta o'sadi. Lekin turk lirasini qadrsizlanishi, boya yuqorida aytib o'tganimdek, O'zbekistonga kirib borayotgan iqtisodchi Shovdirov Turkiyada inflyatsiya o'sayotgan bo'lsa-da o'zbekistonlik mehnat muhojirlarga shu yerda ishlab turishni maslahat berdi. Chunki O'zbekistonda ish o'rinlari kam, oylik maoshlar ham past, deya izohladi u. Adham Muhammad Turkiyadan, Amerika ovozi uchun.